Ishla. Shatay bilan bo'lmaydi dedim-ku senga. Oyog'ingni yech. Ishla. Ana shu payt urish kerak. Ana shunday. Yaxshi. Ishlaymiz. Ko'tar qo'lingni. Matera bo'lib qoldingmi? Прямой qani, прямой, ey. Faqat боковой urib o'tiribsan. Mana shunday. Прямой ham. Ichiga qo'ling ko'tar, kallangni tushir. Ichiga ko'rsatib kallasiga. Ko'rding, otilgan payt tiqish kerak. San qoch. San qoch. Karang bo'lib qoldi bola. Yaxshi ishla ekan, ya, ishla. Unga anovni qo'yish kerak. Ishla, ishla, Samandar. Ijtimo qilmaydi. Tovlanyapti. Zagar olyapti. Zagar. Erta termizga Ishla. Termizga borib kelib, hop qilib borasan. Krossovka kiyish kerak edi. Samandar, oyog'ingni yech agar xohlasang. Ana shu, voy Vo. Молодец, ana shunday. Zakon Yaxshi. 1-1 bo'ldi nokdaunlar. Давай, давай bir qo'l. Qo'ling ko'tar, qo'ling ko'tar. Otilma, qo'ling ko'tar. Давай, Samandar, нормально. Voy yaxshi. Ko'tar qo'lingni. Yo'lga qo'yib Kallar ko'rsatib ichiga ur. Stop. Dam olamiz. Ikkinchi raund. Boks. Qo'ling ko'tar. Qo'yma oldinga, qo'yma. Ichiga do'rga tiqir, ichiga do'rga tiqir. Ha. Chiqib ket, chiqib ket. Tavakkal urmagin. Qo'ling ko'tar, qo'ling ko'tar, самый главный. Ko'tar qo'lingni. Hozir yana yeysan. Vo. O yaxshi. Yaxshi deydi. O'ng ham ochilyapti. O'ng jigariga. Qo'ling ko'tar, urib. Hali ham asta ishlab. Ishla. Burxon zashtani ham qil. Chap ichiga ko'rsab, o'ng cross uradi. Stop, stop, stop. Bo'ladi, zakon. Bo'ladi. Zo'r ishla ekansan. Просто ringga nima молодец. Bo'ldi, mana qo'lini ko'tarilib birang. Bor. Yo, ikkovi ham zo'r ishlar. Durang ekan. Uyalmaysan, men mana ichib qo'yaverib. Ha? Durang mana Samandar polvon yutdi. Ulishni boks.